Gel otur. Alımcan. Men bolaligimda mana shu yerlarda bobom bilan turli xil giyohlar terardik. Keyin bobom ulardan turli xil dorilar tayyorlardi. Ko'plab tabiblar, hatto katta doktorlarim kelib bobomdan malham olib ketishardi. Dada, meni bobom haqida hech ham gapirib bermagansiz. Ular qanaqa inson bo'lganlar? Dadamlarni men hech ham eslay olmayman. Bobomlarning aytishlaricha, dadamni to'ydan keyin 3 kun o'tar o'tmas askarlikka olib ketishgan ekan. Keyin esa Afg'onistonga urushga olib ketishgan.